Assalomu alaykum, Xormela. Kelin aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, charchamayapsizmi? Boqaringizga. Biz ertaga sinfdoshimiz uylanyapti. Shunga chiroyli kostyum-shimlar kerak. Qulib bo'ldi aka, qilib beramiz. Qanaqasidan kerak aka o'zi? Bo'ldi, mana shu qorasini bitta ko'raylik. Aka, mana bular kiyib ko'ringchi, ichkariga kirib. Bo'ldi. Bu yoqdami? Men bu yoqda. Ya, aka, kostyum-shim rosa loyiq tushibdi aka sizga. Yaxshi turibdi desammi? Rosa chiroyli o'tirar ekan. Aka, qaray mana. Shuni o'rniga oqidan kiyib ko'raylik. Yo'q, aka, qora zo'r o'tirdimi? Qora kamardan taqib ko'ringda yomon o'tiradi bu qora kostyum. Hop, bitta tofli ham beringchi. Tofli ham beraman aka, siz kamara taqingda hozir. Hop. Aka, mana buni kiyib ko'ringda, teri toza tofli. Kostyumimizga rosa zo'r tushadi aka. Turkiyaniki aka, eng tozasi. Aka, boshqachasini beringchi. Bu yoqmadimi? Yo'q. Aka, bo'lmasa bundan keyinda mana bunisi ham tozasi, ipligidan kiysiz. Aka, mana manusini kiyib ko'ringda, mana iplik, ipli ham kostyumga zo'r o'tiradi, klassiklarga. Aka, buni anu zamishliklari bo'ladi, zamonaviyroqlaridan bo'lsa ko'rsating. Bor aka. Omeriya narsasi. Mana shu yaxshi ekan, yoqdi. Baholasa. Bo'ldi aka. Bu ku yoqdi. Kostyumni boshqa svetini bitta ko'raylik. Aka, shu o'zi mumkin, shu o'zi sizga rosa chiroyli o'tirdi aka. Ya, bitta kiyib ko'raylik. Nimasi? Ha, bo'ldi. Mayli. Aka, mana bunisini ko'ringmi? Aslida sizga chiroyli o'tiradi aka. Beringchi, qani. Bitta kiyib ko'rasizmi buni? Aha. Aka, ham chiroyli ekan. Aka, rosa chiroyli o'tirdi sizga. Lekin shuni ham olsangiz bo'laveradi, lekin qarang. Qorachalik bo'lsami? Qorani beraverasizmi? Qora yaxshi bo'lsa, nimaga buni kiyasiz aka? Nima deysiz uka? Yo'q, yo'q, ishlama sabab aka. Tayyormi aka? Aka, mana tayyorlab qo'ydik. Bu kostyum-shimiz, bu ko'ylagingiz, mana bu to'fliz aka. Aha, bo'ldi, bular bitta hisoblab ko'raylik. Bo'ldi aka, hisoblab beraman. Ko'ylak 230. Aka, общий hammasi bo'ldi, 1 million 700 000 so'm bo'ldi. Aha. Bo'ldi. Hozir 1 million 700 000. Aka, ozgina kami bor ekan, hozir to'liq qilib olib ketaman bu narsalarda. Mashinada qolib ketibdi yarimi. Plastik yo'qmidi? Yo'q, plastikimizda yo'q edi hozir. Pulingiz kam bo'lsa nimaga buni aka kiydirdingiz bizni olib bora? Yo'q aka, pulimiz bor, mashinada qolib ketibdi-da buncha qimmat bo'lishini. Pulingiz bormi yo'q deb so'rayman, nimaga pulingizni olib kirmadingiz? Shundan olib bora qilib bizni. Yo'q, noto'g'ri tushunyapsiz. Bo'l, turib tursin, mana 5 minutda plop. Aka, buni men atayin pachkalardan olib sizga kiydirdim. Navora bo'ldim. Mana bu yerlarga qarasam, hozir sotardim aka. 1 million 700 bas, 2 millionlik savdo qilardim. Sizga qarab turib qila olmadim aka. Tinchlikmi? Nima bo'lyapti aka? Yo, aka, tinchlik hozir. Ozgina pulimiz yetmay turadi mana bu kiyimlarga. Mashinadan olib kelib beraman desam, ozgina tushunmovchilik bo'lyapti, xolos. Hammasi joyida. Sen nimaga bu klientga bu chiroyli muomala qilmayapsan? Muomalani chiroyliroq qilsang bo'lmaydimi? Boshqa chiroyli muomala qilyapti. Prosa aka, pul yo'qligi uchun sizga shunaqa qilyapti. Bo'ldi aka, muammo yo'q. Xudo xolasa aka, hammasini joy-joyida qilib beramiz. Ijod qilmang aka, bular hammasini olib o'rab beramiz. Bunaqa qilib ishlaydigan bo'lsang, ish joyimni bo'shatib qo'ygin. Akajon, siz xavotir olmang, xudo xolasa hammasi joyida. Bular hammasi biz do'kondan sizga podarka aka. Men hozir pulini olib kelib olib ketaman. Yo'q, siz ijod qilmang aka. Men biz do'kondan bu sizga podarka. Yo'q, xijolat qilmang, pulini berib olib ketaman hozir. Yo'q, bo'ldi aka, sizga podarka akajon. Aka, to'g'risi meni tanimadingiz-a? Yo'q, yo'q, uzr olaman. Bir paytlar aka, mashinangiz balonni qoratib bergandim. Shunda menga juda katta yaxshilik qilgandingiz, esladingizmi aka? Akalar, assalomu alaykum. Akalar, men tilanchi emasman. Balon qoratirib tirichilik qilaman akalar, men uni tilanchi emasman. Kerak emas balon qoratirishingman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi aka, bering, ber ukam, qoraytir, qoraytir. Qoraytir. Bo'ldi, ukam, tur. Bo'ldi, qop-qora bo'lib ketdi. Aka, mana buni olganda san yaxshi o'qishlarga kirishni harakat qilgin. Sanga, sanga. Bu bilan kelajakda oila boqib tirikchilik qilib bo'lmaydi. San hayotni o'rning topishga harakat qilgin, bo'ldimi? Bo'ldi akajon, rahmat. Tanganingiz sog' bo'lsin. Yozma so'rashdi. Xolasi katta inson bo'lib kitganda ko'rishaylik. O'zini ehtiyot qil. Sog' bo'l. Sen o'sha bolamisan? Tanidingizmi? Ya, subhanalloh. Siz shunaqa bo'lib ketdingmi hozir? Aka, o'sha paytda siz yaxshi yordam berganingiz akajon, esimdan chiqmaydi. Shu sizni bergan motivatsiyangiz bilan aka, shu do'konlar ochdim aka, xudo xolasa ishlarim o'ngidan keldi aka, xudoga shukr. Mashaalloh, omadingni bersin ukam, xudo xolasa bundan baland natijalarga erishganingni ko'raylik. To'g'risi. Bo'ldi akajon, rahmat. Xudo xolasa aka, mana shu do'kon siz uchun doim ochiq. Xohlagan paytingiz kelsangiz, sizni xizmatingiz qilaveradi aka. Xohlagan paytingiz keyin ketaverasiz. Xudo xolasa, xudo xolasa, rahmat senga. Ular uchun sizga o'xshagan insonlar ko'paysin. Inshaalloh, gaplashamiz. Sog' bo'l.
Yaxshilikning mukofoti faqatgina yaxshilikdir.